Siz albatta adashmagansiz. Bu videoni ko'rib, sifatli, juda a'lo darajadagi qurilish mahsulotlarini tanlab oqtarib yurgan, газоблок ishlarini, газоблок mahsulotlarini zo'rini oqtarib yurgan inson bo'lsangiz, biz sizga tavsiya qilamiz. Mana ko'ringlar. A'lo darajadagi газоблок mahsulotimiz, avtomat liniya, xudo xohlasa behijolat. Bularimiz kilosi qurigan holati 25 kilo. Ho'lligida hop, 30 kilodan 25 kilo, 26 kilo, 27 kilo qoladi. D500 va 600 markali газоблок larimiz chiqadi. Shunaqa газоблок larimiz kimga kerak bo'lsa, mana shu yerda nomerlarni qoldirib qo'yamiz. Газоблок 95 li 962 63 60. Shunaqa газоблок, sifatli газоблок lar kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Zarkent shaharchasi. Shukurli domlani masjidining yonida mo'ljalimiz bor. Shu yerga kelaverasizlar. Xudo xohlasa shunaqa sifatli газоблок larni tavsiya qilib qolamiz.